Yo, hammaga assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Sizlar bilan men o'sha Filyo yana men qaytdim. Bu aniq qaytdim. Bugungi videoda bizlar nima qilamiz? Bugungi videoda да, конечно, men yana qaytib Minecraftga qaytaman. Nima uchun endi Minecraft. Men endi Java Edition yoki boshqa ilova emas, men haqiqiy Minecraftga qaytmoqchiman. Pocket Editionga. Nimaga endi Pocket Edition, endi Bedrock emas? Bedrock, что это man yangi telefon olmayman. Shuning uchun man shu eski telefonga debyut qilib boraman. To singancha. Ko'rasizlar. Qaysi telefonligini yozib qoldiring kommentariyaga. Mana bu funksiyalar, bu qaysi telefonligini nomini yozib qoldiring. Va man boshladim. Birinchi bo'lib Minecraftga bosib olamiz va kiradi. O, obunachilar, sizlar videodan oldin bitta like va bitta obuna bo'lib qo'yinglar. Unda let's go. Stop. Nima, haligacha obuna bo'lmading? Obunani bos. Plus. Playni bosamiz. Play bu. Nima qilamiz bugun? Create Gaming Minecraft bilan bitta salomlashib ko'raylik. Create Gaming nima bu, random qilyapti? Kechirasizlar, bunga qochishlar bo'ladi, chunki bu Minecraft 8 eskida. Shuning uchun kreativ, men aytdim, bir salomlashib ko'rish kerak. Video. Tamam. Va play game. Obunachilar, man qachondan beri Minecraft o'ynamanman, sizlar buni yaxshigina bilyapsizlar. Va what the fuck, bro? Oddiy Minecraft, lekin man Pocket deb o'ylayman. Yo, what the fuck? Settingsga boramiz. Filio. Apaga filio, apaga filio. Upgrade filio. Man bitta narsani, sessiyani kamroq qilamiz. Bu yerdan sessiyani ko'proq qilib yuborganimizda 30 qilib yuboramiz. What the fuck? What the fuck, brother? Okeylar, bitta bug ida keldi. Isimdan chiqmagan ekan, ey plus. U mani avvaldan beri kuzatib turgan odamlarim tushunib qoldi. Bizga 3 satelliti bor. Bugun biza har bitta obuna uchun TNT portlatamiz. Ayrim past odamlar borda, okalar. Man lekin bunaqa qilishni tavsiya bermayman. Shuning uchun man obunachilarim uchun bomberlataman. Mana. Telefonim otib yubormasa bo'ldi, chunki telefonim attiga 32 talik. Bu qaysi telefon, man sizlarga aytib beryapman. Ya бля. Lekin bu легендарный telefon, легендарный telefon. Легендарный. Ya'ni bu 32 talik smartfon bu. Sizlarga yana bitta yordam. Redmi rusumidan. Ana buni topganlar kommentariyaga yozib qo'yinglar. Hozir telefonim onasi enasinikiga borib keladi deydi-ku, ancha-ancha aytdinglar, ancha-ancha. Anchaliklar bormi deydi-ku. Men anchalik emas, mana. Islomboy 7075. TNT. What the fuck, bro? Hozir bitta narsani yozish kerak bu yerdan. Ye. Ha, bug bo'pti. Men telefonim yo'q. O, tovuq, bugun seni dafn marosimingni qilamiz. Marosimingni. Mana o'rab tasha, o'rab. Ye. Va okalar, kutilgan ular kelyapti. Tovuq tilpan yeb bo'lib qoldi. 1. To'xtanglar, to'xtanglar, Real TV bo'lsin. Реально ketyapti. Tug'ilgan kuning bilan, tug'ilgan kuning bilan, tug'ilgan kuning bilan. Sardor, nimaga aldaysan? Nimaga aldaysan, Sardor? Aldaganim yo'q, telefon. What the fuck, bro? Bro? Telefon. Fuck, bo'pti. Temir. What the fuck? What the fuck, brother? Nima qilib tashlading meni? Bombalatib tashlading. Nechi bu? What the fuck, bro? Brother, bro. Tog' bombalatamiz, ket. Telefonim mushim bo'lmadi. Lekin baglar vashim ko'p, chunki u eski versiya ukala, eski mana bu bag mana aylanib u oppo turibdi-ku, yerlarni ko'rsatmasdan mana shunday narsalar. Yu, bor, ana shu ukala pastga bir ekanim bilyat videoni bir unaqa qilib ko'rdim. Mana shu ukala bag bu telefondan voshim bo'lmaydi. Okalar, sizlarga ham sinab bo'lgan bo'lsa kommentariyaga yozib qo'yinglar. Avvalambor like bosinglar okalar. Man nima uchun bunday telefonimni hattoki Minecraftni azoblab TNT portlasam, sizlar ham bitta dona like-ni jalka qilsangiz, asos til kechasizlar so'kinib yubormasin, YouTube ban qilib yubormasin okalar. Bitta bilan jalkam okalar. Что? Zaibat kechasi bo'lmasin. Game mode you what the fuck, bro? Time yipa die time die time set die aytamanku set nima qo'lim set die hech yozishni bilmayman akalar. Normal. Sizlarga video davomida bilmasligi mumkin, lekin men buna bo'lmagan mana shu gap tashimiz qizra bo'lishi mumkin. Akalar, tez bo'linglar, like bosinglar, like. Что это bombarlatib tashlashga yetmaydi. Yangi telefon olgandan keyin, конечно, yangi telefonni bilaman, man qachondan beri aytaman, lekin olmayman. Oldim, mana shu telefon oldim, Endi yangi telefon boshqacha, bu necha kishi qo'ldan kelyapti, o'zlari bilasizlar. Keyin kichkinalar biladi, kichkinalar, maydagina odamchalar biladi. Man последний bo'lamanda, shu uchun menga последний telefon tushdi. Kechasizlar, mana bu bitta dilbayob bo'lgan joy bor uyimizda. Zaybat qilib yubordi. Buni odamga aytib dina qilib yuboramiz. Okalar, like bosinglar, 8-daqiqa. Agar orqada fondagi ovozlar uchun, mana bu degan ovozlar uchun, короче, kechirasizlar avvalambor. Bu man bironta montajsiz olaman-da, bironta mancha opalaringni opa degay. Okalar, qachondan beri video mana shu uchun nima desam, mana tutilib qolsam yoki so'zlar xato aytib yuborsam kechirasizlar, chunki men hayajon bor. Bilaman, youtuber bo'lganman. Что? O'zim youtuber deya olmayman, chunki menga hech kim obuna bo'lmaydi. Qani youtuber deyman, doboy yo'q. Obuna bo'linglar, obuna bo'linglar, obuna bo'linglar, obuna bo'linglar deb ko'p aytishim mumkin. Bu lekin like bosinglar, что hech obuna kerak emas, like bosinglar, like bosinglar. Videolarim trend bo'lib ketsin. Like bosinglar. Like bossanlaringiz men xursand bo'laman. Men video kerak bo'lsa like. Bilaman, qachondan beri Qurib tashlayapman. Telefonim onasini ko'radigan shekilli. Akalar, man o'zimga o'zi bitta narsa qurib olmasam, shu aniq bu yerdan surgan bo'laman, sizlarga ham ko'rsatolmayman. Nah, nima uchun taxtadan quryapsiz? Nima uchun taxtadan quryapsiz degan savol boshim ko'p bo'lishi mumkin. Ko'rasizlar. Baxti davlat boshimdagi toj kuydirar alami o'ynasin quyosh degan gaplar bor. O'zimga bitta xonacha qurib olmasam, shu yerda Sebastian bo'lib ketishi mumkin. Sebastian. Qaysi o'yinchi zo'r, Ronaldo yoki Messi yoki Real yoki Barsa? Buni ham kommentariyaga yozib qo'yishingiz mumkin. Men qarshi emasman. Endi eshik qilish kerak, kattakon что ulguraman bu yerda. Dahshat ulgurishim mumkin. Astoydil harakat qilsa. Mana bu yer yopamiz. Условно. Ya, men quryapmanmi, sindiryapmanmi? Hech ishlayapti Minecraft menga. Shu Minecraft ham haterlarni tarbiyasini olgan. Mana ko'rindim, mana shunday o'tiraman, mana shunday o'tirib, mana bunday qilib qo'yaylik. Mana shuni, mana shu. Bunday qilib o'tirsa, da. Mana endi man bu qilatishga ketdim. Qoch! Voy. Telefonim nima bo'lib ketdi? O'kalim, bilmayman, telefon qotib qo'yapti, mana ishlamayapti telefon. Voy. Tan olish kerak, ko'p qo'yib yubordik. To'xtadi. To'xtadi okalar. What the fuck? Yeah! Deyish kerak. What the fuck? Okalar. Men videoni shu joyga to'xtatishga qaror qildim, chunki hozir yana bitta TNT bo'ng'illatsa men bilasizlar nima bo'lishini bo'ladi. Shu ukalar, men bu videoni shu yerda tugataman. Ya'ni shu yerda tugataman, shu yerda. Не то, да, а? Не то. Men videoni shu yerda tugataman. Shu yerda tugatmoqchiman, chunki videomiz ham cheklangan. Agar cheksiz bo'lganda men cheksiz bo'lardim, lekin meni ham vaqtim kam qoldi. Mana aytganday unaqa qilib qo'yinglar, like bosib qo'yinglar, hech bo'lmasa narsa podeshka qilinglar. Xo'p akalar, podeshka qilinglar, yaxshi bo'ladi. Podeshka qilsangiz sizlar ham, menga ham yaxshi bo'ladi. Men ko'proq video chiqaraman. Unda xayr, omon bo'ling.